Assalomu alaykum birodarlar. Mana Farg'ona shaharda o'zida Xudo xolasa mana Arashan bilan oddiy qo'ylar chachilgani, gibridi shunday sotuvda ekan akalar. Farg'ona shaharda o'zida manzilimiz. Akalar, mana ko'ryapsizlar, bo'ylari zo'r. Mana yeb ichishlari ham zo'r deyishyapti. Xudo xolasa kelaverasizlar. Bitta hozir 7 ta, 7 tadan tashqari yana bitta donasi mana shu qarab turgani manimcha sotilmaydi. Shunaqami aka? Mana birinchi Ha, orqada turgani mana shu sotilmas ekan akalar. Xudo xolasa mana shu yettovsi sotiladi deyishyapti. Mana Xudo xolasa kelaverasizlar. Yeb ichishlari ham zo'r ekan. Narxini aka kelishganda kelishib olasizlar akalar. Aha. Xo'p bo'ladi. Mana qaranglar, sog'lom zo'rlar ekan akalar. Nomerlarni pastda qoldiramiz akalar, bemalol telefon qilib kelaverasizlar akalar. Farg'ona shaharda o'zida, aeroportni yonida Xudo xolasa. Maqsad sotish. Maqsad Kelishtirib sotish. beramiz. Xudo xolasa. Egalari ham mana aka. Kelaverasizlar. Xo'p.